Salom azizlar. Demak, Linux'da qisqa komandalar bilan tanishishga harakat qilamiz, ya'ni buyruqlar bilan tanishishga harakat qilamiz. Demak, shu qismda ko'rganingizda terminal bor. Bu terminal Windowsdagi qora oyna, ya'ni CMD ga to'g'ri keladigan atama Linux uchun. Demak, terminalni ochganingizdan keyin xohlagan tizimlarni terminal orqali boshqarishingiz mumkin. Bilasizlar, terminaldan biz Linux operatsion tizimimizni boshqarishni o'rganamiz. Demak, misol uchun biz birinchi ko'radigan komandamiz pwd. Pwd, ya'ni pwd power directory nima degani bu? Power directory, ya'ni pwd bizani tizimdagi, ya'ni Linux operatsion tizimini ochganimizdan keyin terminaldagi qayoqda ekanligimizni ko'rsatadi, ya'ni directory yo'nalishini ko'rsatadi. Misol uchun men pwd qilib bosganimda men root folderini ichida ekanman. Endi kelib cd desktop qilishim mumkin. Va kelib yana boshqatdan pwd qilganimda bu cd komandasiga emas to'xtalamiz. Shunchaki men terminal orqali desktop, ya'ni rabochiy stol papkasiga kirdim va pwd qilganimda qaranglar, root, undan keyin desktop fayllari, ya'ni folderlari, papkalari kelib chiqdi menga. Xo'p, endi yana ko'radigan komandamiz shunaqa ekan. Hozircha yana ko'radigan komandalarimizdan biri ls. ls listni qisqartmasi va ls bizga shu fayl ichida, shu folderda ichida nimalar borligini ko'rsatadi. Ko'rgan edi ls qilganimda bir dunyo nima kelib chiqdi bizga? Fayllar kelib chiqdi. Ya'ni shu root folderning ichida pwd qildim. Qaranglar, shu root folderning ichida shuncha fayl bor ekan. Undan tashqari nimalar qilishimiz mumkin? Misol tariqasida ko'rsatib ketishim mumkin. Yana nimalarni? cd ni ko'rsatishim mumkin. cd change directory degani, change directory to'liq yozib turmadim. To'liq yozganda shuna holatda bo'ladi. Change directory, ya'ni directory'ni o'zgartirish. Misol uchun men bu tugmani bosganimda shu terminal ochilgan shu terminal shu folderni ichida ochiladi. Va bu terminal folderni ichida ochilgandan keyin mana shu desktop ichiga kirmoqchi bo'lsam, nima qilaman? CD deyman va katta harf, kichik harflarni bilishingiz kerak. Misol uchun bu yerda kattakon harfmi, sizlar ham kattada yozishingiz kerak. Misol uchun kichkinada yozsangiz, enterni bossangiz, qaranglar, hech narsa yo'q deyapti bizga. No such file or directory deyapti, hech narsa yo'q. Yoki bo'lmasa shuni ichiga kirmoqchi bo'lsangiz, CD katta harf bilan yozishingiz mumkin. D deb yozganingizdan keyin tab tugmasini bossangiz, nima qilib beradi? O'zi avtomatikki tugatib beradi va kirishingiz mumkin. Ko'rganingizdek, men desktop folderni ichiga kirdim. Buni ichidan keyin kelib, ichidagi xohlagan narsalar, misol uchun old degan folder bor ekan, ls qilganimda qaranglar, old degan narsa bor bu yerda deyapti, ya'ni mani folderim, papkam old folderi turibdi. Undan tashqari nima qilishimiz mumkin? Orqaga qaytishimiz mumkin. Ya'ni kelib shu tugmaga bosganimizda biz orqaga qaytamiz, to'g'rimi? Bu yerdan ham kelib cd ikkita nuqta qo'yib enter tugmasini bosganingizda ko'rganingizdek, men yana orqaga qaytardim. Qaranglar, shu yerda desktop ichida edi, shu yerda yana root ichida qaytdi. Ko'rganingizdek, shu holatda qaytdim. Agar yana kirmoqchi bo'lsam, cd desktop qilishim kerak ekan, enterni bosganimda ko'rganingizdek desktop folderni ichiga yana kirdim. Ya'ni desktop folderni ichidaman. Yana nimalar ko'rishimiz mumkin? Make dir degan atamamiz bor. Make dir. Bu qisqartmasi shuni. Make directory. Boyagini ko'rsatgandim. Make directory, ya'ni yangi folder kirit degani, make dir qisqartmasi. Make dir deb yozganingizdan keyin folderni ismini kiritishingiz kerak. Ya'ni yangi folder kiritasizlar-ku. Ya'ni shu yerdan oddiy komanda bilan tushuntiradigan, masalan, novaya papka qilar deylasizlar deb bo'lsa Windowsda, shu yerda create folder qilib, men qanaqadir folderni ismini kiritib yozishim va create ga bosganimda bu yerda folderni kiritishim mumkin, to'g'rimi? Xuddi shu narsani terminalda qilishimiz mumkin. Make dir degandan keyin, misol uchun ismini yozishimiz mumkin. Misol folder deb ketaman. Chiroyli qilib yozishimiz mumkin. Misol folder dedim, enter tugmasini bosdim va ko'rganingizdek menga ikkita folder kiritib berdi. Nima uchun ikkita folder kiritib berdi? Sababi men misoldan keyin joy tashlab ketdim. Agar sizlar oson usulini xohlasanglar, shuni oxiriga kelib qo'shtirnoqni yopib, shuni ichini umuman olganda shu yozgan narsalaringizni qo'shtirnoqchida yozsanglar bo'lgani, bu yerda bitta folder kiritib beradi bizga. Enter tugmasini bosdim va ko'rganingizdek misol folder tariqasida bittagina nima kiritib berdi menga? Folder kiritib berdi. Nima uchun menga mana bu yerda ikkita kiritdi? Sababi make dir komanda misol buni atam nimasi qiymati, kiritgan qiymatimiz, folder ham bizani kiritgan qiymatimiz. Ikkita uchta xohlaganingizcha kiritishingiz mumkin. Faqat o'rtasida bo'sh joy tashlasanglar bo'lgani. Agar uni xohlamasanglar, shuna holatda ham yozishingiz mumkin. Bitta folder sifatida xohlasanglar, ikkita so'zni qo'shtirnoqlar ichida olib yozishingiz mumkin. Demak, bularni o'chirib tashlash uchun nima qilishimiz kerak? O'chirib tashlash uchun mishkan ikkinchisini bosib, move to trash qilar deysizlar bo'lsa, endi nima qilishimiz kerak? Bu terminal orqali nima qilishimiz kerak? Terminal orqali ham qilish juda oson. Kelasizlar bu yerdan rmdir qilasizlar. Ya'ni bu nima degani? Remove directory. Remove inglizchada o'chirib tashlamoq degani, rmdir qilganingizdan keyin misol deysizlar, enterni bossasizlar, misol folderini o'zini o'chirib tashlaydi bu. Agar sizlarda joyi tashlab yana bir marta tab tugmasini bossanglar, qaranglar, tugatib beradi. Bizga nechta narsa borligini ko'rsatib beryapti. Bu yerda shu folder bor ekan, idea folderi bor ekan, ya'ni papkasi, shuni chog'da ham papka bor ekan, misol degan papka, old degan papka va misol folder degan papka bor. Va
şu yerde ko'rgan nuqtachalaring bizda ko'rinmayapti ko'rganingizda, ya'ni ID degan ID degan folder ko'rinmayapti, lekin qolganlari bor bizga. Nima uchun shu ikkalasi ko'rinmayapti? Sababi Linux operatsion tizimida nuqta bilan qanaqadir folderga ism bersanglar, ular secretni bo'ladi, ya'ni secretni rus tilida ham secretni folder bo'ladi. Tushundingizmi? Secret folder, ya'ni ko'rinmas folder bo'ladi. Ya'ni shu yerda bor, lekin bizga ko'rinmayapti. Qana qilib ko'rishimiz mumkin? View tugmasiga bossasizlar, folder mana bu ochilgan fayl menejerdan, u yoqdan kelib show hidden filesga bossanglar, qaranglar, bular ham kelib chiqdi bizga. Ya'ni shunchaga kiritib qo'ydim. Shuni orqaga qaytaraylik. Chunki o'zgartirib qo'yishimiz yaxshi emas. Yana boshqa yerdan keldim, buni o'chirib qo'yishim mumkin. Endi nima qilamiz? Shu holatlarni o'chirib tashlashimiz kerak. Shu 3ta folderni o'chirib tashlashimiz kerak bizga. O'chirib tashlash uchun nima qilamiz? Kelib remdir qilasizlar, remove directory qilasizlar, misolda yozib enter tugmasini bosasizlar. Keyin ls qilib ko'rishimiz mumkin. Enter tugmasini bosdim, qaranglar, bizga misol degan folderni ko'rsatmayapti. Endi bu yoqdan ko'ramiz. Desktop ichida open folder qildim. Qaranglar, birinchida ham misol degan folder ko'rinmayapti. Yoki bo'lmasa folderni o'chirib tashlaymiz. Shundoq tepa tugmasini bossanglar yoki past tugmasini bossanglar, har xil qilib oldin tergan komandalaringizni ko'rishingiz mumkin. Ko'rdinglarmi? Biz oldin tergan komandalarni ko'rib oldim. Bu yerdan kelib remdir qilamiz va folder degan topkani ochib tashlashimiz mumkin. Enter tugmasini bosdim va ko'rganingizdek bu yerdan u ham ochib ketdi. Ls qilib bu yerdan ham ko'rishimiz mumkin. Qaranglar, faqatgina oldir bilan misol uchun folder qoldi. Demak, misol uchun folderni ochib tashlash uchun nima qilamiz? Remdir qilamiz. Misol deymiz, enterni bosamiz. Ko'rganingizdek shundoq ham tugatib berdi. Va enter tugma shu qo'shtirnoq belgisidan keyin yozsanglar bo'lgani, tapni bossanglar shunda ham tugatib beradi. Enter tugmasini bosdim va ko'rganingizdek o'chirib tashladim. Endi shunaqa holat bo'lishi mumkin. Make dir orqali biz yangi folder kiritdik. Misol uchun new degan enterni bosdim, cd bilan new qildim. Ya'ni shu papkani ichiga kirdim terminal orqali. Qaranglar, new degan papkani ichiga kirdim. Undan keyin shuni ichida birorta fayl kiritamiz, papka kiritamiz. Make dir dedim, new bir dedim misol uchun, enterni bosdim. Ls qilaman, qaranglar, keldi. Ya'ni shu new ichida yangi bitta papka keldi. Orqaga qaytdim. Va endi shu newni o'chirib tashlamoqchiman. Shu newni move to trash qilib o'chirib tashlamoqchiman. Faqat terminal orqali ls qilamiz. Qaranglar, mana keldi new alt. Men newni o'chirib tashlashim kerak. Remdir qilganingizda, new qilganingizda enterni bossanglar o'chirmaydi. Sababi nima deydi? Buni ichi bo'sh emas. Directory not empty, ya'ni folder bo'sh emas. Tushundingizmi? Remove qilishda failed bo'ldi, ya'ni bo'sh emasligi uchun o'chirib tashlamaydi. Bo'shini o'chirib tashlamoq, bo'sh bo'lmagan fayllarni o'chirib tashlamoqchi bo'lsanglar, oson usulni rem qilasizlar va r qilganingizdan keyin folder ismini yozasizlar. Rem shunchaki remove degani, oddiy fayllarni o'chirib tashlashda ishlatiladi. Remdir papkalarni o'zini o'chirib tashlashda ishlatiladi. Rem oddiy fayllarni ichida, faqat remga shu argumentni bersanglar, ya'ni kichkina r r harfini minus bilan yozganingizda undan keyin papka ismini bersanglar, uni ichi to'la bo'lsa ham o'chirib tashlaydi. Enter tugmasini bosdim, ko'rganingizdek muvaffaqiyatli o'chirib tashladi. Va bularni bitta farqi bor. Makedir new dedim, qaranglar, yangi bitta folder kiritdim. Men terminal orqali remdir bilan remdir yoki rem bilan newni o'chirib tashlasam, mani trashimga, ya'ni mani nimamga hech qanaqa nima kelmaydi. O'chirib tashlangan fayllarni bu yerda ko'rsatmaydi. Tushundinglar? Mana misol uchun men keldim new deb bu yoqdan o'chirib tashlayman. Move to trash qildim, enterni bosdim. Qaranglar, trashda kelibdi. Ya'ni korzinkada kelibdi. Buni men orqaga qaytardim, desktopga o'tdim. Qaranglar, new bu yoqda bor. Endi new deb men terminal orqali o'chirib tashlayman. Enter tugmasini bosdim, yana keldim. Trashga ko'rganingizdek tag tugi bilan o'chirib tashlagan, ya'ni tiklab bo'lmaydigan darajada o'chirib tashlagan. Undan tashqari, yana ko'rganingizdek clear komandasini ishlatyapman. Clear komandasi terminalni tozalash uchun ishlatiladi. Clear tozalash degani shundoq. Misol uchun yozdinglar, yozdinglar shunaqa narsalar, tozalamoqchisizlar terminalinglarni, clear qilasizlar, enter tugmasini bosasizlar va clear sizlar uchun tozalab beradi. Yoki bo'lmasa rem komandasi nima qiladi? Rem fayllarni o'chirib tashlash uchun ishlatiladi. Misol uchun, shu yerda folder kiritmaymiz, yangi bitta fayl kiritaman. Misol uchun index.txt bo'lsin, enter bosaman. Text formatida fayl bo'lsin va men buni o'chirib tashlash uchun remdirdan foydalanmayman. Sababi bu directory, ya'ni folderni o'chirib tashlaydi. Misol uchun remdir index.txt dedim, ko'rganingizdek not a directory deyapti. Ya'ni bu directory emas, folder emas deyapti. Men buni o'chirib tashlash uchun rem komandasidan foydalanishim kerak. Ko'rganingizdek tab bilan tugatdim, inni bosdim, tab tugmasini bosdim, tugatib berdi men uchun. Ko'rganingizdek rem faqatgina fayllarni o'chirish uchun ishlatilar ekan, enterni bosdim, qaranglar, bu yoqdan ham ketdi. Ls qilib tekshirib ko'rishimiz mumkin, ko'rganingizdek bu yoqdan ham ketganini ko'rishingiz mumkin. Yana qanaqa komandalarimiz bor? Misol uchun help komandasi bor, help bizga yordam berishi mumkin, ya'ni bor komandalarni ko'rsatishi mumkin. Misol uchun birinchi exit bor, hozirgina ko'rgan komandalarimiz ham bor, cd komandasi bor va hokazo, bularni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa ikkita chiziqcha help nima qilib beradi? Ikkita chiziqcha help kelasi darslarimizda ko'rsataman, ma'lum bir dastur haqida ma'lumot beradi.
مثلا چون ایر کرک انجی حق ده معلومات رو مخشو بسیله آخرگی اکی ده چیزخ چه هلپ کلشیلن و زیده ده وصله او چون نمک برده معلومات لانه شو دستور حق ده معلومات لانه کورسته برد خب یعنی نمالا خلا آلمز ترمینال آرقالی بلد کسیم که شو مگه نرسله بولش ممکن بلند خمسنه شو بولملرمز دامده بیت دبتا خوش بگیت ورمن دمک مثال چون یعنی کمپیوترمزو اوچرشمز یا کی ریستارت بیرشمز ممکن ریستارت بیرش چون ریبوت کماندسنو باسب انترد باسامز البته بزه روت آرقالی کرگن باسیک قلیل شاد اگر تزمنه سلا روی خطن اتکزگن ایلا ده مامون چون علاقه ده ویدیو قیگن بارشم کریک تزمنه روی خطن اتکزدرگن ایلا ده اگر روت آرقالی اتمگن باسیلا البته روت آرقالی اتمسیلا شاد اوزیلان یوزر نیمیلا بولده سلا سودو سیلا کریک سودو ریبوت بیاسیلا کریک و تزم سلگه نما داشتلده روت داشتلده و روت به ملال فایدانانشی لما ممکن بلد سو دا ریبوت قیانی لده اگر یوزر دا با سیله سلگه ریبوت کمانده سلگه ممکن ریبوت قیانده تزم باشقتن وچه بیانده من بنا شده وطر میمن یا که مثلا شد داون قلش مجمون کن شد داون مینوس قلب یا که پیلوس قلب اتس قلب انتر توی مثلا با سیگ ات سانه دن که اتشان بلیلش ممکن مثلا چون برد سیگ بر سانه دن که اتشان بر دیگه بر ثانیه دیگه انتر دباست میم البته انتر دباست یه بر ثانیه دیگه تزم امضا اشتن چکار بیارش ممکن یعنی اشتن چکار است دیگه من اوچرش نظر دادم من خب دیمک باش که من دارم زنبار بلند خمسنه بیت بته درسیه دامده خوش خوش بکی تو رم دیمک بو درس میشه شاید توی تامس